Voy, to'xting, o'zim sipiraman. Hech nima qilmaydi, olib kel. Oyijon bilib qolsalar, urishadilar. Tez tez sipirib uyga kirib ketaman. Bor, uyga kir. Yangi kuyov bolani ahvolini qaralaring, ko'cha supurib yuribdi. Bolalar, mana qaralaring, lozim ishdan kelyapti-da. Bugungi temani zo'ri topilibdi-yu, a. Mahrga kvotani ham beryapti-yu bola paqa. O'zi qani, unaqa ustidan kulmalaring. Yo, men sun'iy intellekt deb o'ylaman. Ya yo'q, o'zim oldim. Bitta ko'yna yetishmayapti-da. Ana o'zi keldi. Shu qilgan ishingdan xursandmisan endi? Lozim ishtoningizni yechib kelibsiz-da, ya, kelin poshsha. Lekin erkakning ishini qilmading. Bitta gap aytaymi? Ertalab san ham erkak ishini qilmayapti-ding, Fezali. Uyim oldida zavod bor. Ertalab tong saharda juda ko'p erkak kishilar o'tadi. Nima, har bittasiga xotin oldim deb reklama qilib olib chiqib ko'rsatishim kerakmidi? Menga qara. Bu narsani tushunish uchun unaqa katta fahm farosat bo'lish shart emas. Agar sani nazdingda xotinini himoya qilish Xezelini ishi hisoblansa, men o'sha Xezelayman. Lekin sanga o'xshab xotin chalishlik qilib, orqadan gap chaynab, krisaga o'xshab videoga olib gruppalarga tashlab yuborish erkakning ishi bo'ladigan bo'lsa, unda san o'zing erkak bo'lib qo'yavera qol. Так что yaxshi o'tiringlar. Erkaklar.